Ah, mazza uxladim-da. Ah, soatim necha bo'pti ekan? Soatim allamahal bo'pti ekan u. Mayli, chiroqlarni o'chirib qo'yayin qani. Hammaga hello do'stlar, men o'sha sizlar bilan Chichi Minigraf. Короче, bugun video juda ham ajoyib bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin tezroq pastga o'tib, like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Mana darrov paq bosasizlar, bu sizlar uchun oson-ku. Men uchun motivatsiya va yangi videolar chiqishimni, короче, yangi videolar chiqadi. Nima deydim o'zi, xo'p. Unda o'tirib, ya'ni yeb ichishga narsa olib olinglar. Qani unda biz videoni boshladik. Короче, bugun men hozir nimalar qilishim kerak? Hozircha hech nima yo'q. Aytganim, men polizimni ishlamoqchi edim. Xo'p, emaillar menga kerakmidi? 16 ta emaillar tursin. Qolgani albatta keyin nima bu yerda fonar ekan, bu uyim meni, короче, meni uyimni obzor qilaman. Bu oshxona, bu fonarik mana bu yerda chiqsam, bu yerga nimagadir taqiqlab qo'yilgan. Bu yerlar uylar, bu yer ham uy. Mana bu yerda uy, mana bu yerda Bomush akamiz bor. Bomush akaga nechida tak ko'p mayli sadaqat qilaman. Bomush akaga tak bo'ldi. Xo'p, jitilar ham yaxshi yurishibdi. Aytganday. Ey, salom jitin. Salom jiji, yaxshimisan? Da, yaxshi. Aytganday, nimalarda yangiliklar yo'qmi qishloqqa? Yo'q, hali yangiliklar yo'q. Aytganday. Nima demoqchi, nima mayli. Shunaqa bo'ldi. Xo'p. Men bu jitildan so'raylikki. Salom jitin. Salom jiji, nima gaplar? Gap yo'q. Yaxshi. Mayli, hammasi boshqachalik ketib qolaveradi. Salom, eshitdingmi yangilikni? Qanaqa yangilik? Aytinglar menga ham. Xo'p, qanaqa yangilik? Aytinglar. Короче, qishlog'imizga mer tayinlashyapti. Tushundingmi? Mer. Kimdir saylovga qo'yish kerak. Nima, qishloqqa mer tayinlashyapti? Shuning uchun sen hamma qishloqni bilasiz. Qanasan? Yo'q. Xo'p, mayli, sizlardan eshitmayman, bir normal video topsam eshitaman, yo'q qolinglar-da. Xo'p, salom qo'shni. Salom. Nima gaplar, yaxshimisiz? Yaxshi. Aytgandek, qanaqadir yangilik qishloqqa nima mer keladi deyishibdi. Ha. U mer qayerda turadi? Bir yashash joyi yo'qmi? Bor. Qayerda turadi? Keyin. Qayerda masalan? Qani ko'rsating qani. Yuring. Bu demak sen uying-a? Yo'q, bu mana shu uydami? Bu uyni remont qilish kerak-ku. Kim remont qiladi buni? Men. Siz? Ya'ni sen. Menmi? To'g'ri gapiring-a. Mayli, qo'shni charchamang bo'pti. Endi senga nima qildim? To'g'ri gapirishni borib bilmaydilar. Qanaqalar bu? To'g'ri gapirishni bilmaydi. Men ham polizimda ishlayin, juda ham ishlarim yaxshi. To'g'ri gapira olmaydi. Men sen. Bilar polizim eshigini kim ochdi? Yo'q. Aytgandek, o'tgan safar bu yerga qurib bug'doy ekkan. Bugun bo'lmasa keyin bugungi safar boshqa qilaman. Bitta sabzini, kartoshkani topishim kerak qayerdan bo'lsa ham. Bitta sabzi, bitta kartoshka topsam, bu mana shunga qarab nima qilaman? Ana oxirgi polizda bo'lishi kerak yoki-da. Ancha qo'shnimdan so'rab turaman, javobimsa yo'q, uyimga borganim yaxshi. Dada, uyimda bitta sandiqda turgan bo'lishi kerak edi. Xo'p, qayerda edi tak. Men bu sandiqda yo'q. Men bu sandiqda mana shunday edi. Mana kartoshka. Xo'p, mana bu yerda sabzi, pul. Xo'p, yorug' bo'lib ketdi, lekin mayliga tak. Pechka nimagadir yonib qoldi. Endi hoziroq boraman degan. Ekin qilaman. Bo'lam merduyini ta'mirlashim kerak-da. Bir merduyini bir ikkita tosh blok qaziymandan keyin merduyini ta'mirlab qo'yaman. Hozir men nima qilaman? Mana bu yerga tovuq, nima ekaman? Ya'ni bug'doy, bu yerga kartoshka, bu yerga sabzi ekanim. Yaxshi, sabzidan yaxshigina daromad qilsa bo'ladi. Hormang qo'shni. Qo'shni. Mana bu yerlar zapor bilan qilmaysizmi? Qishloqqa o'xshaganlar o'g'irlab ketadi. Hozir qilaman. Ana narsalar olishga hech kim qo'ymaydi-da. Qilavering, mer yo'q-ku, mazza qilmaysizmi?
Короче, obunachilarga bitta sirli joyni ko'rsataman video oxirida. Agar videoga shuna like va obuna bosib qo'yinglar, men sizga sirli joyni ko'rsataman keyinchalik video oxirida. Bularni qo'yamiz, bular emarlanib kerak, bu kerak emas. Xo'p, endi bu ham kerak emas, endi bu kerak. Tak, men nima kerak? Bo'ldi, menimcha faqat shular kerak. Tak. Aytganda Merdi uyga mebel ham zakaz qilish kerak. Shu mebel pebel ham zakaz qilsammi? Bu hozir Yandex'ga nimadirga kirib mebel pebel zakaz qilishdan oldin tosh kavlashim kerak. Qayerdan tosh kavlasam bo'ladi bir. Mana shu tarafda kon yo'qmidi? Hozir kon topaylik, keyin shu arada birdan mana bu yerdan olaman. Mana kon bor. Yo'q. Men mana shu yoqdan olganim yaxshi. Bu kon kerak emas. Qarcho zakaz qilib mana kirdim ilovasiga bitta stol nada bo'ldi. Bola 15 ta mebel, qarorcha oshxona mebellar notebook ham zakaz qildim. Hozir keyingi qismlarda albatta kelish mumkin yoki bir kun 2 kunda keladi. Shuning uchun menga shu toshlar yetib qolsa kerak. Yetib qoladi. Hozircha faqat toshlarning mebellar kelgandan keyin chiroyli qilib mer uchun mer kim bo'lar ekan, qaysi qishloqimiz bo'lar ekan mer. Tak, menimcha ana ko'ryapsan, oq kiyimdagi bo'lsa kerak, chunki u juda ham obro'li va boy. Ili u kallasi juda ham yaxshi bilimdon, biz uni vatan deb ataymiz. Xo'p, mana hozir mana bu toshlarni olaman. Keyinchalik merda uyini bunday qilib qo'yamiz, tamom. Keyinchalik esa bularni olib qo'yaman hozir. Takan bo'ldi. Hop, endi bularni bunday qilsam-da, merda uyi tayyor bo'ladi. Obunachilar. Nima bu obunachilar? Hech kim ko'rmayaptimi? Bo'l obunachilar. 3 stok oltin blok. Obunachilar men bo'lman. Obunachilar men bu narsalarni qaranglar-da. Obunachilar men bu oltin blok. Obunachilar. Hozir men obunachilar, men hozir uyimga borishim kerak. Bu narsalarni qo'yayin, uyimga borib, qarorchi keyinchalik oltin mana bunga bir sadaqa qilaydi hozirroq. Nima sadaqa? Obunachilar oltin. To'xtab, men aytganday qilsam bo'ladi. Bir lupukda uyda orqasidan bitta musor. Mana shu yerdan musor nima qilaman, qarorchi musor ta'tillik xona. Obunachilar, bu uyimning orqasi. Endi mana bu yerdan asta. Endi mana bu tarafga o'tib olishim kerak. Oyog'im mayli. Yaxshimisan? Xo'p, suyt yoqamiz. Suyt yoqamiz. Qarorchi obunachilar, ko'rdinglarmi? 3 stok oltin blok. Obunachilar 3 stok ha? Yo'q. Qarorchi, men hozir buni bitta sandiq kerak dedi bitta. Qarorchi obunachilar, mana bitta pizoriga bor. Mana buni qopchani kiyib olamiz, kechqurun tanimasligi uchun. Nima qilyapsan bu yerda? Kechqurunda vaqtga kirish vaqtida uyga keldim. O'zimdan qo'rqaman, sen turib turay. Nimalar degan eshitdingmi? Yo'q, hozir kirdim, qanaqa yoqib-qo'yibdi. To'g'ri kalakdagi kaska bo'ladi. Bo'ldi, eshitdim, bo'ldi. Qochib chiqib ketay, ha. Qochgan. Men nima qilaman? Xo'p, mayli. Mana qochmading o'zing. Qochmading, bilag'on 2. Vatan o'zi qochmadi, obunachilar, mayli, hozir qarab turinglar. Men mana bu daraxtlardan luputtasini asta olaman. Men bulardan luputtasini olsam. Bo'ldi. Endi bulardan tak qilaman degan. Verstaga siyman, Verstaga qo'ysam hech kim bilmaydi. Yerda qilaman, tamom. Xo'p, obunachilar, qarorchi qo'shni nima qilyapti bilmayman. Qo'shnimni tomidan qochib bo'lmaydi, chunki qo'shnim tomi juda ham yorug', shuning uchun obunachilar hozir qayerdandir qochishimiz kerak. Nima qilib bo'lsa ham qayerdandir qochishga. Qo'shni nima qilyapti?
Qo'shni nima qilyapsiz? Ana narsani yig'mayapti-da. Ha, qo'shni bir tepaga chiqib nimadir qilayotgan ekaningiz. Puli Короче, bo'la mana. Mana bu yerda yashirin yo'lcha bor. Bunachilar. Men bu bilan qushloqni o'rkasiga chiqaman. Va mana shu yo'llardan da bo'ldim. Mana shu yerga oltinlarni qo'yib. Pul endi qo'shnim ko'rmayaptimi? Yo'q. Qo'shnim ko'rmayotganda asta joyimga qaytib olaman. Shuning uchun obunachilar hozir astalik bilan berib qo'yamiz. Tamom. Qo'shnim bilgani ham yo'q. Bu obunachilar endi men shu bilan bilmadim. Shu bilan video tugab obunachilar ikkinchi qism ko'rish uchun like va obuna tugmalarini albatta. Sen nima qilyapsan endi buni? Ben boydan vatan izlab yurdim. Tanga kirmadimi? Meni endi poq qiladimi? Yo'qolayman bilin. Uxlayman. Obunachilar video yoqqansa like va obunani bosib qo'yinglar. Do'stlar, men sizlar bilan Digi Minecraft o'ynab yoqqanmisa obuna. Xayr.